Assalomu alaykum, akalar. Konditsioner ichida утечка si borligini shundoq topa olmadik. O'shaning uchun sigaret bilan ichkariga tutun haydab yuboramiz. Qani, o'shanda tutun chiqib ketadi ichkaridan, ko'ramiz. Ketdi mana. Ushlab turing. Mashinasiga bundan bir yil oldin. Бычок ketishni qarang, бычок. Chekishni qarang, chekishni. Бычок ketishni qarang. Qo'lim kuyyapti уже. Yana bitta qo'yamiz, hozir. Yana bitta qo'yingda. Ichkaridan chiqadi hozir утечка bo'lsa anaqadan. Hozir ko'rasizlar, qani. Ichkarida уже давление beramiz, tutunli давление. Qayerdandir chiqadi tutun. Сразу o'shanda qo'ying. Qo'ying. Namuncha o'zingiz chakasiz, ey, mashinaga bering. Mashina ham chaksin. Tortishni qarang, tortishni. Tutun ichkariga ketyapti. Mashinangiz kayf bo'lib qolmasa bo'ldi. Ehtiyot bo'linglar. Konditsioner утечка sini toping. Ikkita yetadi manimcha. Bitta qarab chiqamiz endi salonga. Yana bitta kerak. Yana bitta bering. Sigaretni ber hozir. 10 minglik sigaret chekib-ku. Cho'ta anaqa ekanda bu hali. Bardoshli ekan deb qo'yay. Ichkarida tutib bosdi. O'tkazib baquvvat ekan. Yoqing. Yo'q. Olovni yoqing. Manimcha утечка ichkaridami deyman. Abbos aka, qo'shing. Qo'shilgan. Ketishni qarang. Yomon tez chakar ekan a. Yoshlikdan chekkan ekan. Ketdi, ketdi, qarang, ketdi. Shuncha tutun ichkariga urib yubordik. Jimlab qo'yganini qarang. Bittada tortib tashlaydi ekanda. Aniq trendga chiqadi.